Maktab o'quvchilarining bilim darajasini aniqlash maqsadida mudir olimpiadasi tanlovi o'tkazildi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Xalqimizda yoshlikdan olingan bilim toshga o'ilgan naqshdir deya bejiz aytilmagan. Inson bolalikdan qanchalik ko'p ilm olsa, kelajakda o'z kasbining fidokori bo'lib yetishadi. Joriy yilning fevral oyida bo'lib o'tgan mudir olimpiadasi 3-10 sinflar kesimida tashkil etilgan edi. Unda Uchtepa tumanida joylashgan maktablarning 4000 dan ortiq o'quvchilar ishtirok etdi. Ular ingliz tili va matematika fanlaridan o'z bilimlarini sinovdan o'tkazishdi. Uchtepa xalqaro bo'lim bilan hamkorlikda biz mudir olimpiadasiga start bergan edik. Ushbu olimpiada doirasida biz qariyb 2 oy muddatda davom etgan bo'lsa, 2 oy muddat ichida qariyb 4000 dan oshiq o'quvchilar ro'yxatdan o'tishdi. Ushbu ro'yxatdan o'tgan o'quvchilardan 250 ga yaqin o'quvchilarni taqdirladik. Bizning maqsadimiz aynan bu yoshlarni ilmga bo'lgan, demak, salohiyatini yanada oshirish, o'z bilimlarini sinab ko'rish uchun o'tkazilayotgan xayriya tadbirlarimizdan bir qismi hisoblanadi. Tanlovda 3-chi o'rinni egallagan o'quvchiga smartfon, 2-chi o'rin egasiga planshet va 1-chi o'rin egasiga televizor sovg'a qilindi. Sinflar kesimida yuqori o'rinlarni olgan o'quvchilarga esa maxsus chegirmali voucher va esdalik sovg'alari taqdim etildi. Olimpiadada 96 ball bilan 2-chi o'rinni oldim. Avvalambor ota-onamga, bobomga rahmat aytdim va katta rahmat deyman. Mudir olimpiadasida 1-chi o'rinni qo'lga kiritdim. Mudir olimpiadasi juda yaxshi etdi. Keyingi yil ko'proq odam qatnashishini va ko'proq odam xursand ketishini xohlayman. Albatta, har bir qilingan mehnat samarasiz qolmaydi. O'quvchilarga berilgan bu e'tirof ustoz va ota-onaning ishonchidir. Bunday e'tiroflar ularni yanada ko'proq bilim olishga va o'z maqsadi sari olg'a qadam tashlashga undaydi. Shahnoza Samandarova va Avaz Xolmo'minov, Poytaxt.